Assalomu alaykum, hurmatli talabalar. Men Buxoro davlat universiteti o'zbek tilshunoslik kafedrasi dotsenti Qilichov Karimov yashash bo'laman. Bugungi mavzumiz onomastika fani doirasida bo'ladi. Mavzumiz onomastika kursining maqsadi, vazifasi va darajasi. Onomastika bu o'zbek tilshunosligidagi hozirgi o'zbek adabiyot tili fani tarkibidan ajralib chiqqan. Hozirgi o'zbek adabiyot tilining morfologiya qismida atoqli otlar bandida mana shu onomastika uchun asos sanalgan asosiy tushunchalar shakllangan. O'zbek onomastikasining shakllanishi hozir aytganimdek bevosita morfologiya bilan bog'liq bo'lgan tushunchalar o'zida qanday bo'lgan. Bu yerda biz ot so'z turkumini o'tish davomida otlarni atoqli va turdosh otlarga ajratamiz. Turdosh otlarni biz sanaladigan, sanalmaydigan otlar, yakka jamlovchi otlar, aniq mavsum otlarga bo'linadi. Atoqli otlarni esa bir necha turlari mavjud. Turli adabiyotlarda bu 10dan ortiq turlari ko'rsatib berilgan. Mana rus, Yevropa tilshunoslarining ko'rsatgan ishlarida, olib borgan tadqiqotlarda 50dan ortiq turlar haqida ma'lumot berildi. Demak, avvalo onomastika termini haqida. Onomastika termini onom, nom, isim so'zidan bo'lingan nomlarni atoqli otlarni o'rganuvchi alohida bir soha sanaladi. Onomastika sohasi fan sifatida shakllanishi 20-chi asrga taalluqli. Lekin onomastika bilan bog'liq bo'lgan masalalar, uning tarkibida o'rganilishi muhim bo'lgan ayrim bir jihatlar qadim zamonlardan o'rganib kelingan. Masalan, Gerodotning tarix asarida, Aristotelning asarlarida, undan keyingi davrda mana o'zimizning hududlarimizdagi allomalar, Beruniyning, Farobiyning, Ibn Sinoning ishlarida, undan keyingi davrlarda Mahmud Qoshg'ariyning ishlarida, Alisher Navoiyning, Boburning va hokazo mana shu juda katta bir davr nuqtai nazaridan onomastikaga tegishli bo'lgan fikrlar, ayrim bir qarashlar bayon etib kelindi. Endi onomastikada alohida bir soha sifatida bo'lmasa-da, mana shu yuqorida nomlar qayd etilgan allomalar, ularning ishlarida onomastikaga tegishli bo'lgan ayrim bir fikrlar qayd etib o'tib ketilgan. Onomastikada o'ziga xos birliklar tizimi mavjud va onomastikaning demak o'rganish obyekti bu atoqli otlar sanaladi. Endi onomastikaning o'ziga xos bir xususiyatlardan biri shundaki, onomastikada atoqli otning o'rganilishi nuqtai nazardan agar biz qaraydigan bo'lsak, joy nomlari, kishilarga atab qo'yilgan nomlar, suv bilan bog'liq bo'lgan nomlar va hokazolar eng ko'p ishlatiladi. Atoqli otlar bizning tilimizda juda katta bir ahamiyatga ega va o'ziga xos bir mavqega ega. Shuning uchun ham O'zbekiston Respublikasining davlat tili to'g'risidagi qonunida atoqli otlar, ya'ni barcha tarixiy nomlar va joylarning nomlari xalqning milliy mulki hisoblanadi va davlat tomonidan muhofaza qilinadi deb belgilab qo'yildi. Davlat tili to'g'risidagi qonunga alohida bir modda sifatida kiritilgan nomlarning o'zidan ma'lumki, bu juda katta bir ahamiyatli masala sanaladi. Endi alohida bitta bir nuqtai nazardan qaraydigan bo'lsak, o'zbek tili lug'at fondi degan bizda tushunchamiz bor. O'zbek tili lug'at fondidan mana biz hozir ko'rsatayotgan umumiy iste'moldagi so'zlar, dialektal so'zlar, kosmonavt so'zlar, sotsial sinfiy jargonlar va atoqli otlar tizimi o'rganib chiqiladi. Mana shu lug'at fondida biz qo'llaydigan barcha so'zlar, buni tarkibida albatta o'z qatlam, o'zlashgan qatlamga oid so'zlar ham mavjud. Shular bilan bir qatorda atoqli otlar ham alohida bitta tizim sifatida ishlatiladi. Atoqli otlarning o'ziga xos quyidagi xususiyatlarini biz alohida qayd etib o'tishimiz kerak. Birinchidan, til lug'at tizimida o'ziga xos o'ringa egaligi, ya'ni o'zbek tilida, o'zbek tili leksikasida ishlatiladigan o'z qatlamga oid o'zbekcha umum turkiy so'zlar bilan bir qatorda arab, fors, mo'g'ul, xitoy, rus, Yevropa tillaridan kirib kelgan so'zlar, mana keyingi davrlarda xitoy, yapon, koreys so'zlaridan, tillaridan kirib kelgan so'zlar
ve hokazolar mavcud. Atoklu otlar mana şu tizimda o'ziga xos bitta o'rin egallaydi. Professor Hamid Ne'matov o'zbek tili stilistikasi asoslari kitobida qayd etishicha, atoklu otlar leksikaning eng chekka nuqtasidan o'rin oladi. Sabab atoklu otlar so'z sifatida, lug'aviy birlik sifatida shakllanib bo'lgan. Misol uchun bir fikr keltiradigan bo'lsak, bizda botir yoki jasur degan so'zlar bor. Bular sifat so'z turkumi bo'ladi. Bular atoqli otga ko'chib, o'g'il bolalarning ismi botir, jasur sifatida o'tgan va hozirgi paytda atoqli otga aylangan. Biz shaxsga nisbatan sifatni ifodalagan paytimizda botir, jasurni kichik harf bilan yozamiz, chunki belgi ifodalaydi. Agar botir, jasur so'zlari shaxsni ifodalaydigan bo'lsa, bizlar ularni bosh harf bilan yozamiz, chunki ular atoqli otlar sanaladi. Fanda onomastik birliklar tizimida o'rganiladi. Ya'ni onomastik birliklar o'ziga xos bitta tizimga ega. Mana biz bugungi kunda Buxoro viloyati toponimiyasi bo'yicha tadqiqot olib boryapmiz. Yig'ilgan materiallarimizdan shu narsani ko'rdikki, Buxoro viloyati hududida 10 mingdan ortiq aholi istiqomat qilishi bilan bog'liq bo'lgan nomlar bor. Bularning tarkibiga viloyat, shahar, tuman, mahalla, qishloq, aholi punktlari, ovullar kiradi. Bu birinchi jihat. Ikkinchi jihat. Mana shular bilan bog'liq bo'lgan suv tizim nomlari. Biz buni tilimizda gidronimlar deymiz. Shular bilan bog'liq bo'lgan minglab so'zlar mavjud. Nekronimlar, qabriston ziyoratgoh nomlari. Turli badiiy asarlarning nomlari, turli deylik ijod namunalari nomlari bilan bo'lgan aloqador bo'lgan birliklar ham mana shu onomastik tizimda mavjud bo'ladi. Biz onomastik birliklar tizimi degan paytimizda juda katta 10 mingdan ortiq materialni o'ziga qamrab oladigan bitta butunlikni tasavvur qilamiz. Hali aytganimizdek, demak, onomastika grekcha so'z bo'lib, nom qo'yish san'ati degan. San'at deyilishi sababi shundaki, bu yerda ism qo'yilishiga alohida e'tibor qaratilishi kerak. Nima uchun? Mana biz farzand tug'ilgan paytida unga yosh kattalarimiz, bobo-buvilarimiz, ota-onalarimiz ism tanlaydi. Aynan ism qo'yilmaydi. Ism tanlanadi. Nima uchun? O'zbek onomastikasida atoqli otlar bo'yicha yirik tadqiqotlar olib borgan professor Ernst Begmatov o'zining o'zbek ismlari imlosi, o'zbek isimlari izohi, o'zbek isimlari ma'nosi nomidagi bir nechta kitoblarda qayd etishicha, o'zbek tilida 15 mingga yaqin kishi ismlari mavjud. Bular 3ta guruhga ajratilgan va o'g'il bolalarga nisbatan ishlatiladigan, qiz bolalarga nisbatan ishlatiladigan va betaraf ismlar bor. Shulardan birini biz o'zimizga farzandlarga, yosh bolalarga tanlab qo'yishimiz uchun ham bu san'at deydi. Bu so'z san'atiga bog'liq bo'lgan narsa. Chunki nom qo'yish bizda urf-odatlarimizda juda qadimgi davrlardan boshlab bir e'tiqod shakli, bir urf-odat tusiga kirgan. Bir nechta kishilardan bolalarning ismlari tanlangan. Shulardan bittasi maqbuli tanlab bo'laga qo'yildi. Tishnoslikda onomastikaning ishlatilish sohasi bo'yicha atoqli otlarni o'rganuvchi bo'lim va atoqli otlar majmuasi deb ikkita narsada mana shu narsani biz qo'llaymiz. Atoqli otlar sistemalarning sistemasi deydigan tushuncha mavjud. Nima degan? Atoqli otlar o'zbek tili morfologiyasida hali men yuqorida aytganimdek, ot so'z turkumi, ot so'z turkumining atoqli otlar degan bandida. Endi shu atoqli otlarning o'zi o'z navbatida mana biz namoyish etayotgan holatda ko'rish mumkin. Antroponimlarga, kishi ismlariga, toponimlarga, joy nomlariga, zoonimlar, hayvonlarga atab qo'yilgan nomlarga, fitonimlar, o'simliklarga atab qo'yilgan nomlarga, astronimlar, qo'y nomlarga, dokumentonimlar, turli hujjat nomlarga, xronimlar, tarixiy hodisa nomlari va boshqalarda bu o'zining aksini topadi. O'zbek tilida antroponimlar o'ziga xos bitta tizim.
toponimler yana bir tatlıdır. Eğer biz, bana şu antroponim, toponim, zoonim, hidronim gibilerini olabiliyor olursak, bunların özü bir de tızım sanırım. Hem nasıl kardeşlerden ki bunlar atoklu otlar tızımın olsaklar. Demek ki atoklu otlar tızımlarının tızımı, yani sistemelerin sisteması degen paytada atoklu ot 2'ye, 3'ye, 4'ye bölünür. Onun her bir tarifi kısmı yanı büyüdeki pastaki bölünüşler ajralıp getirir. Bana biz eğer bunu çizme şeklinde getirdiğimi görsek, uç burçaya bir tane olatını çizip olamız yukarısı da atoklu ot duralım. Pastı da bir tane burçaya da antroponim duralım. Antroponimin üzerinden biz 3'te bank çıkarışımız mümkün. Oğul kolayla nispatla işletilen insanlar, kızlarla nispatla işletilen insanlar da bir taraf isimler. Oğul kolayla nispatla işletilen isimlerini biz olup yanı kuruklarla çalışmamız mümkün. Predmet nomlardan olingen, masalan bolta görüşeydigen, kuş nomlardan olingen, loçin görüşeydigen, türlü sıfatlardan olingen, masalan dedik, Alman yukarıda etken, botır, casur görüşeydigen, şunlar bölünüp bölünüp getirdim. Lekin barçasının akvaranması da, tızımı da, aloha da bir düşünce duradı ki, bir yerde, öz katlamga oy, özleşken katlamga oy, bir ruh, solda murakkab dediğin ikinci bir de ruh yüzeye geldi. Cümle, botır dediğin no, bir sözden ibaret, Türki no, oğul borularına nispatla işletiler. Demek ki biz botır sözüyle uçta kısımdan ibaret tarif veriyoruz. Şimdi, Muhammed Ali, Sultan Ali'ye uçşaydıgın nomlar değilse biz güde iş tarif veriyoruz. Kuş nom, çünkü iki kısımdan ibaret. Özleşken, çünkü Sultan sözü han, mesela Sultan Ali ismidir, Ali kısmı han, ikilesi han, boşta horic ettilerge, Arap forstalarga, boşkatılarga, mansup edin. Uğur borlarga ispatlan işletilerge isim. Uşu ucuna, uğur borlarga ispatlan işletilerge isimlerde biz aloy dedik de banktan yüzeye getiremiz, onu takip edicilerle görsüparız. Kız borlarga ispatlan şunda, bir taraf isimlerge şunda. Şu yorumda bir taraf isimler deyilgen bir ozgine şart verip ötemem. Bir taraf isimler deyilgen baytı da hem ilgit borlarga hem kız borlarga koyuluş mümkün görgen onlar itibor görmelerdi. Mesela, bunda yine onları terk edilir. Ölmez kılık şey deyilgen isimler kırar. Biz Ölmez Big, Ölmez John sıfatı da oğul borlarga sıfatını işletişimiz mümkün. Ölmez Oy sıfatı da kız borlarga sıfatını işletişimiz mümkün. Şu üçün bunlar bir taraf isimler soplanadı. Lekin bunlar ayrışkiler ki uncalık katta köylemi ege bölgen demez. Yani bunlar son cihatta uncalık köy bölmegen nomlardan sanadı. Şu yorumda bana toponim, joy nomları. Bir yerde biz iki tane arsanın alakta farklılaşmamız gerekiyor. Bir tanesi bu makro toponim düşüncesi, ikincisi mikro toponim düşüncesi. Makro toponim düşüncesi deyilgen payıda bir yerde cüde yirik obyektler, planeta, sıfatıdaki nomlar, materyaller, kıtalar nomları, cüde katta katta külem diye bölgen, cüde katta hacim diye bölgen birliklerin nomları düşünmemiz. Uşu uçunam, tırşnoslik yönelişli, bana Uzbek tili ihtisoslik yönelişli bu içe toponim sohbasında ilmi işler amaya koşulurken paydada biz bu içe mikro toponim düşüncesi gibi olarak. Bukhara tumanı mikro toponimiyası boyunca tatkot olup organ, tatkotçu nodra dizvani işi deyen Buhoro tumanı mikro toponimiyası mausu tatkikleniyor. Çünkü bu yerde joy nomları bulan birge, bana şu joy nomları da alokador bölgen, o digine arık nomları, kanal nomları, deryo nomları, blok nomları, kül nomları, tepelik nomları, mesela mevcut boyunca eğer cerlik nomları, turlu piyeliler nomları, kır nomları, tov nomları, bahokaz olur, hamra bölünür. Bunlar cüde küçük obyektler. Mesela dedik tepeli nomları, tahminen 20-30 yöpe 50 metre diametre diye bölünen bir tane obyekt. Lekin bunu bir tane boşka bir tane cihat bulur. Yani tepe nomları, toponimiyada cüde köy nomlarının atalışıya asos koyulur. Bizde ok tepe, kora tepe,
kök tepa deydigan nomlar juda ko'p uchraydi. Shir tepa deydigan nom ko'p uchraydi. Endi hududning belgilaridan bittasi tepa bo'lganligi uchun mana shu tepa nomi bilan so'zlarimiz juda ko'p ishlatishimiz mumkin. Forced logic tilida tepa so'zi tal deydi. O'sha uchun ham tay tal, pishi tal deydigan tushunchalar, ya'ni nomlar mavjud. Bu o'sha tepalik bilan aloqador bo'lgan nomlarni keltirib chiqargan bo'ladi. Daraxt bilan bog'liq bo'lgan yoki undan da yirikroq ko'zga ko'rinadigan boshqa katta-katta belgilar joylarning nomlarini hosil qilishga asos bo'ladi. Toponimlar tarkibidagi alohida guruhni etnon toponimlar tashkil qiladi. Etno toponim tushunchasi bu etnonim va toponim tushunchalarining birikishidan hosil bo'lgan. Etnonim bu xalq, millat, qavm, urug', qabila nomlarini ifodalovchi lug'aviy birlik sanaladi. Mana biz ishlatadigan deylik o'zbek, tojik, qirg'iz, qoraqalpoq, rus va hokazolar bular etnonimlar sanaladi. O'zbek tili nuqtai nazaridan etnonimlar juda murakkab bir tizimni hosil qiladi. Sababiki Xudoyberdi Doniyorov mashhur tilshunos, u kishining o'zbek tili xalqining shajaralari haqidagi monografiyasida 200'dan ortiq o'zbek xalqiga tegishli bo'lgan qavmlar haqida gapirib o'tilgan va ularning tarqalish geografiyasi ko'rsatilgan. Masalan, Buxoro viloyati hududida o'zbek, endi men qo'shib shu yerda misoldan aytib ketaman, o'zbek o'zbakon, tojik tojikon, qozoq qozoqon, qoraqalpoq qoraqalpoqlar deydigan shakllarni ko'rsatamiz. Birinchi qismlarda aytilganlar bular etnonimlar, ikkinchi qismda aytilganlar esa toponimlar sanaladi. Masalan, Buxoro tuman hududida o'zbakon qishlog'i bor. Bu atoqli toponim. O'zbeklar, ya'ni o'zbek degan paytda biz esa faqat bitta millat yoki xalqni nazarda tutamiz. O'sha uchun etnotoponim tushunchasi mana shu qavm nuqtai nazaridan yuzaga kelgan. Buxoro viloyati hududida Mang'itlar, Barloslar va hokazolar bor. Lekin, masalan, Buxoro viloyati hududida Kenagas degan qavm uchramaydi. Kenagas qavmi hozirgi Qashqadaryo, hozirgi Samarqand viloyatining Urgut tumani, hozirgi Xorazm viloyatining Qo'shko'pir tumanlari hududlarida Kenagaslarning joylashgan manzillari bor va o'sha yerlarda Kenagas, Kenagas obod, Kenagaslar deydigan qishloqlar haqida ma'lumot berilgan. Bu ma'lumotlarni biz bevosita mana fanimizga doir bo'lgan adabiyotlarda professor Tura Nafasovning Qashqadaryo qishloq nomasi, professor Zarifboy Dusinovning Xorazm toponimlar deydigan manbalardan bevosita foydalanib ulardan ma'lumot olishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu qavmlarning tarqalishi nuqtai nazaridan bizda juda ko'p holatlar bor. O'zbek tilida etnon toponimlar bo'yicha ayrim bir ishlar amalga oshirilgan. Bugungi kunda biz kafedramiz tadqiqotchisi Maftuna Safarova Buxoro viloyati etno toponimlar haqida tadqiqot olib boryapti. Endi shu yerda yana bitta narsani ta'kidlash kerak deb o'ylayman. Toponimiyani o'rganish sohasida eng ko'p amalga oshirgan ishlar bu Surxondaryo va Qashqadaryo hududlarini o'rganish bo'yicha. Bu yerda albatta Tura Nafas faoliyatini aytish kerak. Toshkent va Toshkent atrofidan bog'liq bo'lgan nomlarni o'rganishda mana Suyun Qorayevning ishlari, Xorazm viloyati toponimiyasini o'rganish bo'yicha Zarifboy Dusinovning ishlari, Buxoro viloyati toponimiyasini o'rganish bo'yicha alohida dissertatsiya qilingan ishlardan bittasi Buxoro viloyati oykonimlari tadqiqotiga bag'ishlangan bu dotsent Sadi Naimov tomonidan amalga oshirilgan. Buxoro tumani toponimiyasi hali aytganimda Nodir Adizova tomonidan amalga oshirildi va 2005 yilda Shofirkon tumani toponimiyasini o'rganish bo'yicha tadqiqotchi Ahmad Aslonovning ishi ham amalga oshirildi. Bitta narsani alohida ta'kidlashim kerakki, Buxoro viloyati toponimiyasini atoqli otlar tizimini alohida o'rganish bo'yicha ishlar o'zini tadqiqotchilar kutib turibdi. Nima uchun? Samarqand viloyati misolida oladigan bo'lsak, Samarqand viloyatidagi barcha tumanlarning toponimlari o'rganib bo'ldi. Qashqadaryo, Surxondaryo viloyatlarining nuqtai nazaridan shuni ham aytish mumkin, lekin Buxoro viloyatida oladigan bo'lsak, bizda faqat ikkitagina tuman alohida
toponimiyasi o'rganilgan soha hisoblanadi. Biz keyingi darslarimizda mana shu atoqlovlar tizimi, antroponimlar, toponimlar va ularning boshqa xususiyatlari haqida fikrlarimizni bayon etamiz. E'tiboringizga rahmat.